o'zbekiston va hindiston hamkorligi haqida gap ketganda birinchi navbatda ko'z oldimizga farmatsevtika sanoatidagi qo'shma loyihalar tibbiy diagnostika va ta'lim sohasi keladi sababi aynan shu yo'nalishlarda mustahkam aloqalar o'rnatilgan bugungi kunga kelib hamkorlik tarmog'ini yanada kengaytirish masalasi ko'rib chiqilyapti xususan qishloq xo'jaligi sohasida ham ana shunday kelishuvlarga asoslangan uzum eksportini amalga oshirish uchun fitosanitar ruxsat olinib bugun birinchi avgustdan boshlab hindiston bozoriga mahsulot chiqarish imkoni paydo bo'ldi hindiston va o'zbekiston orasidagi masofa 2677 kilometrni tashkil etadi bu havo yo'li orqali hisoblaganda quruqlikdagi transport orqali esa bu masofa 3300 kilometrdan oshadi 2022 yilning birinchi yarim yilligida asosan havo yo'li orqali 1.5 ming tonnadan ortiq shu turdagi ekin turlari hind bozoriga yetkazilgan avgust oyidan uzum eksporti boshlangan bo'lsa olxo'ra va gilos uchun taqdim etilgan yangilangan fitosanitar talablar asosida bu mahsulotlarni ham hindistonga chiqarish imkoniyati paydo bo'ladi sentyabr oyigacha Hind sgqishloq xo'jaligi va fermerlar farovonligi departamenti zaminimizda yetishtirilgan anor va achchiq qalampir uchun fitosanitar ruxsatnomani taqdim etadi o'z o'rnida o'simliklar karantini va himoyasi agentligi mutaxassislari tomonidan hindistondan papayya va ananas importi uchun fitosanitar talablar ishlab chiqiladi shu bilan birga 2022 va 2023 ming yillar mobaynida o'zbekistonda yetishtiriladigan bodom, olma xurmo tarvuz va pomidor mahsulotlari hindiston davlatiga eksport qilinadi shuningdek hindiston davlatidan o'zbekiston respublikasiga kartoshka anor mahsuloti papaya va ananas mevalari o'zbekiston bozoriga kirib kelishi haqida kelishuvlar amalga oshirildi o'zbekiston fitsn xizmati tomonidan ushbu mahsulotlarni import qilish uchun talablar 2022 yil va 2023 yil davomida ishlab chiqariladi ta'kidlash kerak hindistonga qishloq xo'jaligi mahsulotlari eksport hajmini kengaytirishga iyul oyi yakunida dehlida o'tkazilgan uchrashuv turtki bo'ldi muloqot chog'ida o'simliklar karantini va himoyasi agentligi hamda hindistonning qishloq xo'jaligi va fermerlar farovonligi vakillari shuningdek ilmiy salohiyatni oshirish masalasida ham hamkorlikni kuchaytirishga kelishib oldilar